qilmay Qashqadaryo mazza qilyapsan sen. Bo'tasiqi Qashqadaryo bilan vodiy shunday sovuq ey. Bora bitta suv qo'yibdi. Qani zilo-zilodim sayman qiladi. Suv ichasan. Zilodim qo'yibdim ichaylik. Issiq bo'lmasa ham bo'laveram. Nima bo'lsa bo'laveradi. Zilol bo'lsa bo'ladi. Bo'ldi, senga bitta suv ichattiraman, shoshmay tur. Vodiyga borgan paytim tualetga jalab. Tualetga jalab zilol ichasan sen. O'tda ichasan, shoshma. No. Bizde masakal neymiş hocam? Bizde masakal. Bunu oran. Bir takta koyana kadar sen Bahta gansı yolun şu mu? Ama tamir yok mu? Spor. Dinozavrlaringni olib kelgan bo'lsa, dinozavrlaringni.